Nima, men hozir kasal holatligimdan kulyapsiz, ha? Yo'q, xafa bo'lmaymiz shuni. Nima? Siz ham xafa bo'lmang, men ham qo'lim anaqa qilib baylab qo'yishdi mana. Nechinchi yil siz? Siz nima ishingiz bor? Ayol kishidan so'rab bo'lmaydi bu yilni. Men siz hali qiz bola emasmidingiz? Zo'rg'a ketyapman. Qarang, zo'rg'a ketyapman. Mana скорость da ham mana zo'rg'a mana. 3 zo'rg'a 3 urib olyapman. Aytib tursangiz, men urib turaman. Toping, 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 toping. Ha deb qoldingiz, men nima qilaman? Ye. To sizga tanish shekilli. Yo'q. Soatim berasizmi? Olingan narsa qaytarib berilmaydi. Xo'p, soatingiz qancha? 200 ming.